Shonnazarov Ilyosjon degan birodarimiz savol beribdilar. Assalomu alaykum. Coca-Cola, Pepsi va quvvat oshiruvchi ichimliklar halolmi? Javob uchun rahmat debdilar. Xo'p, savol bu narsalarning nima qo'shib tayyorlanishiga bog'liq. Alohida bitta nomni aytib bu halol, alohida bitta nomni aytib bu harom deyishlik imkoniyati hech kimda yo'q. Masalan, Coca-Cola halolmi? Halol. Nima uchun? Chunki unda harom narsa qo'shilmagan deyiladi. Lekin Coca-Cola halolmi? Ha, halol desangiz, Coca-Colaga sizga aroq qo'shib berib yorsa, ha, Coca-Cola ichyapman deysiz, aroq qo'shib yorgan. Unda harom bo'ladi. Pepsi ham shu, quvvat oshiruvchi moddalar ham shu. Red Bull deysizmi, +18 deysizmi, hammasi. Agar o'sha quvvat oshiruvchi energetik moddalar shariat harom qilgan narsalarsiz ishlatilgan bo'lsa, ishlab chiqarilgan bo'lsa, u halol bo'laveradi. Nimaga? Innal asla fil ashiyai al ibahatu. Narsalardagi asl qoida mubohlik. Qachonki bir narsani harom desak, u haromga dalil keltirishimiz kerak. Shariat nuqtai nazaridan haromligiga modda sifatida oyati kalimada, hadisi shariflarda, usuli ulamoda kelgan qiyos orqali, illat orqali aniq haromni dalillashimiz kerak. Dalillanmagan narsalarni shariat halol deydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahih hadislarda aytadilarki, Alloh subhanahu va taolo halolni halol, haromni alohida harom deb sanadi. Halolni sanamadi, haromlarni sanab qo'ydi. Oyati karimalarda haromning sanog'i bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarida haromning sanog'i bor. Halolga kelganda Alloh subhanahu va taolo ularni ne'mat dedi va ularning adog'i yo'q dedi. Va in ta'uddu ni'matallohi la tuhsuha. Agar Allohning ne'matlarini sanamoqchi bo'lsangiz, adog'iga yetolmaysiz dedi. Halol narsalarning adog'i yo'q. Shuning uchun asl qoida hamma narsa halol hisoblanadi, illo istisno shariat keltirgan qoidalar asosida harom yuzaga chiqadi. Coca-Cola moddasi mast qiluvchi ichimlik ichida yo'q, cho'chqaning moddasi yo'q, shariat sanagan harom narsalar ichida yo'qmi? Demak, uni iste'molidan hech kimni man qila olmaysiz. Coca-Cola, Pepsi'ga o'xshagan narsalar to'g'risidagi ba'zi fatvolar bor. Misol uchun Falastinni fatvosi bor, Falastin ulamolarini, Misrda ba'zi ulamolarning fatvolari bor, Turkiyada ba'zi ulamolarning fatvolari bor. Bular bunga o'xshagan fatvolar siyosiy fatvolar hisoblanadi. Siyosiy jihatdan e'tibor qaratiladi. Coca-Cola ichsang deydi, Coca-Colaning firmasi falon siyosiy tashkilotga ega. Coca-Cola'ning ma'lum bir mablag'idan 5% yoki 10% siyonizm tashkilotiga ajratiladi. O'sha siyonizm tashkiloti uchun ajratilgan puldan ular o'q yasashadi va bu o'q bilan Falastindagi mazlum musulmon xalqlarni otishadi. Shunga yordam beryapsan deyishadi. Bu qarang, bunga o'xshagan jihatlar siyosiy fatvolar hisoblanadi. Ichmasangiz, yaxshi niyat qilib bu ma'noda o'shalarning foydasiga men hissa qo'shmayin desangiz, bu sizni ishingiz. Taqvoyingiz o'zingizning ishingiz. Lekin uning jinsini, aynan Coca-Cola'ning jismi, moddasini harom deyishlikka bu siyosiy fatvolar dalil bo'la olmaydi. Nimaga Alloh subhanahu va taolo haromni harom, halolni halol qilishlikda yagona bo'lgan manba Qur'oni Karimligini aytgan va hadis sharifligini aytgan. Payg'ambarimiz ham harom qiladilar ba'zi narsalarni. Fala wa robbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara baynahum oyati karimasida payg'ambar alayhissalomning hokim hukm chiqarishlariga dalolat qiladi bu. Yana bir boshqa oyat hatta yuharrimuna ma harramallohu va rasuluhu deydi Alloh taolo. Hatto Alloh va uning rasuli harom qilgan narsani harom demagullaricha deydi. Ya'ni Allohning o'zi va rasuli ham harom qiladi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam harom demagan narsani bir odam harom desa, qo'pol ma'noda payg'ambarlik da'vo qilayotgan bo'ladi.
Va Peygamber aleyhisselam aittiler ki Allah subhanahu wa ta'ala haramlarını sanadı, lekin hiç narsanı isten çıkarmadı. Nimani indemegen buysa, bu sizlerge nimet dedi. Faydalaninglar dedi. Allah subhanahu wa ta'ala haramını, zikrini, usulünü, far'ını, kaidelerini ortaya koymagan buysa, hemen narsa bizge halal hesaplana uğradı. Allah aytgan haram narsalar, Rasulullah aytgan haram narsalar ve bu ikki manbadan kelib chiqqan icma ve qiyosga ko'ra qilingan haram narsalar haram bo'ladi. Qiyomatga qadar bularni halol deyilmaydi. Misol uchun gerayin payg'ambar alayhissalotu vasallam davrlarida bo'lmagan, lekin Rasulullohning muborak so'zlari bor. Kulli muksir muskir haram deganlar. Har bir mast qiluvchi haram deganlar. Har bir mast qiluvchi harom degan qoidalaridan kelib chiqadiki, bundan keyin qanaqangi nom bilan chiqarilishdan qat'iy nazar muskir bo'lsa, mast qiluvchi modda bo'ladigan bo'lsa harom bo'ladi. Nomini nima deb atashlardan qat'iy nazar. Buni aksi ham bor. Agar mast qiluvchi modda bo'lmaydigan bo'lsa, ichimlik bo'lsa-yu, nomi mast qiluvchi moddalarning nomida bo'lsa, bunda ba'zi ulamolar ixtilof qilsa-da, lekin moddaning o'zi mubohligiga yuqoridagi qoida asos bo'ladi. Masalan, ba'zilar biz alkogol pivani so'rashadi. Halolmi deb. Masalan, tabiatan uni musulmon odam tabiati ko'tarmasa-da, lekin harom deyishlik uchun unda muskir illati bo'lishi kerak. Mast qiluvchi moddaning manbasi bo'lishi kerak. U manba yo'qmi? Uni muboh deyiladi. Shu ma'nolarga ko'proq e'tibor berish kerak va yana shu o'rinlarda jiddiyroq e'tibor qaratib va ahamiyatliroq inson bo'lishga harakat qilishimiz kerak. Shariat nuqtai nazaridan halol harom masalalarida har bir odamning tili uzun bo'lmaslik kerak. Shariatni biladigan, bu ilmga umrini fido qilgan, hayotini shu yo'lda sarflayotgan ulamolarimiz bor. Ushalardan maslahat olish kerak, ushalarning suhbatiga quloq solishimiz kerak. Qayoqdagi din shariati ko'chasida ilm talabi riyozatidan nasibador bo'lmagan odamlarning shariat nuqtai nazaridan o'zlaricha aytayotgan gaplariga quloq solavermaslik kerak. Chunki islom shariatining noyob, oydin pokiza yo'liga har zaman, har davrda kirli, bir xira, shubhali narsalarni tashlaydigan dushman tashqarida ham ichkarida ham bo'lgan. Sunnatni inkor qiladigan toifalar va shariat nuqtai nazarida ilmiy asosi bo'lmasa-da o'zining shariat bilimdoni qilib ko'rsatishga urinadigan toifalar shariat nomidan gapirib qancha-qancha shubhalarni uyg'otishga harakat qilishadi. Islom ummatining ichidan qo'zg'aladigan shubhalar islom ummatiga eng ko'p zarar beradigan hodisalar bo'lgan. Tarixdan bu ma'lum bu. Abdulloh ibn Saba degan yahudiy odam ilk ummatning orasidagi ixtiloflarni qo'zg'ashlikda Hazrat Ali radhiyallohu anhu ning shaxslarida shubha uyg'otgan. O'zlariga ergashgan, shaxsiy siyosiy ma'noda ishi yurmagan odamlarga shunaqangi vasvaslarni tarqatgan, Misrga o'tirib olib, Misrda o'ziga joy qilib olib, odamlarni miyyalarini aynitgan. Alini ulug'lash. Nimaga Abu Bakr o'rniga o'tirib oladi? Nimaga Umar Ali turganda xalifa bo'ladi? Nimaga Usmon Alidan oldin beadablik qilib xalifalikka o'tirib oldi? Ali haqdor emasmidi? Ali payg'ambarning kuyovi emasmidi? Nima uchun ularga ummatning Isosi qaytib kelar ekanda bizni ummatning Alisi qaytib kelmas ekan, u ham qaytib keladi degan shariat nuqtai nazarida asoslarga qarshi shubhalarni uyg'otgan. Va bu asosda u juda ko'p fitnachilarni tayyorlagan. U fitnachilar Allohning la'natiga duchor bo'lgur ifloslar Islom shariatini o'sha davrdan boshlab 2ga, 3ga, 5ga, 74ga bo'lib tashlashgan. Mana shu shubhalar asosida. Halol harom masalasi bo'lsin, aqida masalasi bo'lsin, jiddiy mavzular bo'lsin, bularda albatta albatta imomlarimizga, ulamolarimizga, ahli ilmlarimizga ergashishimiz zaruriy. Zaruriy bu.
Bazı iktiboslarını aittik. Bunlarını daim tekrarlaş bizge fayda inşallah. İslam'dan gapirishlik ulamaların hakkı deyişlik, İslam dinini monopoliya kılıp alışlık diyetken neo cedidçiler, aynen şu usulünü, aynen şu mizanını nimaga tabiblarga aytishmaydi? Tibbiyotdan gapirish, diagnoz qo'yish doktorlarning ishi. Agar diagnoz masalasiga aptekachi aralashsa, aptekachini qamashadi. Aptekadagi dorixonadagi dori sotadigan inson diagnoz qo'yishlikka haqqi yo'q. Tibbiyotning qonunlaridan. Nima uchun u aptekadagi sotuvchilar, apteka ishi bo'yicha iloj masalasi bo'yicha shug'ullanadiganlar doktorlarni tanqid qilmayapti? Nima uchun? Nimaga sizlar tibbiyotni monopoliya qilib olyapsizlar demayapti? Nima uchun? Chunki ilmiy asosdagi gap bu. Xalqlarga, insonlarga manfaati shunda. Dori ishlab chiqaradigan odam dorining xususiyatlariga javob beradi. Kasal bilan doktor shug'ullanadi. Doktor kasallikning diagnozini qo'yadi, uning tashxisini qo'yadi, keyin tabib ajzoniyaga jo'natadi dorixonaga. Va undan keyin dorilarni tashxis bo'yicha sotib oladi. Bu uslub, sistema, tartib bu. Oddiy tibbiyot masalasida bunaqangi tartiblarni qo'yishlikka hamma ma'qul desa-yu, qoyil desa-yu, nima uchun shariat nuqtai nazaridan halol masalasiga, harom masalasiga, aqida masalalariga, fiqhi masalalariga voy boshqalar aralashmasin. Bu dinning, shariatning o'zining mutaxassislari bu masalaga javob bersin deyilsa, nima uchun din monopoliya qilingan bo'ladi? Nima uchun? Al-insof ma'al avsof. Insof qilish kerak. Insofsizlik oqibatida islom ummatining asl qoidalariga zarbalar berishga urinishyapti. Inshaalloh bu narsalarni oldini olishimiz kerak. Demak, Coca-Cola, Pepsi, Red Bull, boshqa-boshqa nomlarni zikr qilib, bu halolmi, bu harommi deyish to'g'ri emas. Coca-Cola, Pepsi, Red Bull yo boshqa nom bilan bo'lishdan qat'iy nazar, bu ichimliklarning moddasini ichida shariat harom qilgan narsa bo'lmasa halol, shariat harom qilgan narsalar bo'lsa, uning nomi asal bo'lsa ham harom. Mana shu umumiy qoida.